Hurmatli kuzatuvchilar, usta bola kuzatuvchilari, ishlarimiz yo'q endi hozirchalik. Ro'zadan keyin bo'ladigan bo'lib turibdi. Bilmaymiz endi. Gullar ochilgan ekan, bitta ko'rib qo'yaylik. Video syomka qilib qo'yay dedim. Bahorda ochiladi xolos bu boychechagimiz ochilibdi. Mana ko'chamizda boychechagimiz ochilibdi mana. Mana boychechak. Boychechak, moychechak. Bahorda ochiladi, bilasizlar, u boychechak. Go'zalligini qaranglar, go'zalligini buni. Voycha. Usta bola ashaddiy kuzatuvchilari Muhammad Umar o'tiribdi. Ey, Muhammad Umar. Muhammad Umar, menga qarang. Muhammad Umar bilan o'tiribmiz. Qani o'g'lim, bitta qarang. Menga qarang, menga qarang, menga qarang. Ha. Kameraga tushyapsiz. Bitta qo'l ko'tarib qo'ying. Voy deb qo'ying. Voy ana. Ko'rdinglarmi? Ko'tarib qo'yadi qo'llarini o'g'lim. Ana o'g'lim. Qizilga oppoq anib keladi, ey o'g'lim. Hozir. Mana mahallamiz. Usta bola kanalini ashaddiy kuzatuvchilari o'rik gullamadi, bodom gulladi lekin. Hozir kiramiz.